لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. Eshitib turing, chiqqanini aytasiz o'zi. Kim aytsa, mendan 100 000. Lekin to'ram berib turib, pulim yo'q. Eshitib qarang, keyingisida qarang. أصحاب الجنة هم الفائزون. Eshitib turing, hali bunda chiqmadi, bu bo'ladi emas, chiqdi deb aytaman, o'zi topasiz. Eshiting. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته. Qayerda chiqdi? Qaysida? Sizga 100 giney, 100 giney deyman, 100 so'm. Giney Misrniki, u katta bo'lib ketadi, uni berolmayman. Qoidasiga yo'naladigan hamza harfini to'g'ri kelmay qoldida. Lekin eshiting, shirin emas, qarang. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته deb qo'yadilar. Lazzat. Lekin u yerda hech biron bir shoz qiroatlardan yo'q, uni qilolmaymiz. Ammo qiroatni ohangi shu bo'lgan. Tushunarlimi? O'sha yerni mayli arabiy qilib o'qiymiz. Maylimi? Muhammad Amin qolagan xotirlardan. Hozir aniq ovozim chidamaydi. Lekin bugun bodom pista chaqmagan edim. Nimagadir ko'p gapirib yubordikmi? Uni ham beraman.